Va nihoyat bir yilda 365 kun to'liq ishlabman. Bayramni bayram demapman. Tug'ilgan kunni tug'ilgan kun demapman. To'g'rimi, Samir? Ha, to'g'ri. Men kutgan kun va nihoyat o'sha kun yetib keldi. Bu albatta jo'nab ketaman. Hamma narsangiz tayyormi? Pasportim tayyor. Menimcha hammasi tayyor. Yaxshi. Juda ko'p charchoqdingiz, Oyjon. Bolalardan xavotir olmang. 10 kun, 15 kun. Yana yurgiz kelsa 5-6 kun yurib, damingiz olib kelaver. Senga ishonaman, Samir. Seninga ham, ukangga ham o'zing qarab turasan. Xo'p bo'ladi, Oyjon. Shunaqami? Aqlli bola bo'lib o'tirgan. Akangga azob bermagin. Ha, bo'ladi, Oyjon. Sen ham. Xo'p, hammasi joyida. O'ylamang bizani. Ishongim kelmayapti. Nahotki siz dam olasiz. O'zim ham ishongim kelmayapti. Atiga 2 soat. 2 soatdan keyin resim uchib ketadi. Juda ham xursand bo'lib ketyapman. Telefoningizni o'chirib qo'ysangiz bo'lar, doya. Muhimdir balkim. Alo. Hicham qo'ymaysiz telefoningizni, oyi. Aziza Hamidovna, uzr bezovta qildim. Yaxshimisiz? Tekshiruvchilar kelishgan. Nima? Tez kelmasangiz bo'lmaydi. Axir men uchib ketyapman-ku. Bilaman, tushunib turibman. Lekin biz majbur bo'lib qoldik. Nazokat. Axir men samolyotga shoshilyapman. Yana boshlandi. Kelmasangiz bo'lmas ekan. Yaxshi. Xo'p. Hozir. Nima bo'ldi? Nima gap, tinchlikmi? O'chirib qo'ying dedim sizga mana shu telefonni. Tez shxonaga borib kelishim kerak. Yana mi? Kechikasiz samolyotga. Yana shu ishxonangizga ketyapsizmi? Bormasam bo'lmaydi, qizim. O'zi qachondan beri kutyapsiz bu dam olishingizni, oyi? Tekshiruv ham siz reysingizni kutib turgan ekanda. Ulgurmaysiz. Hali 2 soat bor-ku. Tekshiruvdan o'tish kerak, 40 minut, 50 minut vaqtingiz qoldi. Gaplashaman, hal qilaman, qaytaman. Lekin shu ishxonangizga kirsangiz, qaytib chiqa olmaysiz shu ishxonangizdan. Yo'q, bolajonlarim. Bormasam bo'lmaydi. Oyi. Oyi. To'xta, ketmang. Muhim deyapman-ku, muhim. Bo'lmasa reysingizni kechiktirib turamiz. Iloj yo'q. Chamadonni chetroq olib turinglar. Labina Zokat, nima gap? Assalomu alaykum, Aziza Hamidovna. Va alaykum assalom. Qani tekshiruvchilar? Hech kim yo'q-ku. Haligi ular ketib qolishdi. Qanaqasiga? Nega ketib qolishadi? Men sizni kelyapti dedim, kutib turinglar dedim. Ming bor uzr so'rayman. Nazokat, nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Axir meni samolyotim uchib ketdi-ku. Kechiring, Aziza Hamidovna. Endi nima qilaman? 5 yilda bir marta sayohatga chiqyapman o'zi. Shuni ham sen buzding. Aziza Hamidovna. Nima Aziza Hamidovna? Seni deb axir samolyotga ulgurmay qoldim. Sen shuni idrok etyapsanmi o'zi? Kengal ishinga yaxshiroq qaragin. Xo'p, bo'ladi. Uf. Uf. Hammasiga men aytdorman. Xudoyni. Balki yetar. Ertalabdan shuncha Voy, yaxshimisiz? Charchamasdan yaxshi kelyapsizmi? Ha, sizda o'zi bir gapim bor edi. Nima gap? Shu ozgina mojaro bo'lib qopti. Shu deng, qizimnikida eri bilan ozgina tortishib qolgan ekan, qudam chaqiryapti-da. Menda nima yordam? Siz shunga nima deb o'ylaysiz? Borib yarashtirsammikin yo yo'qmi? Voy, opajon. Qizingizning muammosini menga nima taxli bor? Balki yetara, o'z ertalabdan beri shuncha g'alva. Voy, alamingizni mandan olmang. Men shunchaki so'rayapman-da, siz tajribali ayolsiz. Opa. Yarashtirib qo'ysammikin borib? Ayting deyapman-da. O'ylab ko'rib keyin aytaman. Ha, mayli, mayli. Maslahat berasiz, Azizaxon? Albatta. Rahmat, rahmat. Bitta maslahat ham so'rab bo'lmaydi qo'shnidan-ey.
Aqlli ayol faqat bular. Biz o'tiramiz, hech narsani bilmaymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Azizaxon, kelganingiz yaxshi bo'ldi-da. Nima gap, tinchlikmi? Bitta bazimim bor edi. Borishim kerak edi. Juda ham muhim. O'shanga qizil ko'ylagingiz bor edi-yu? Qanaqa qizil ko'ylak? O'tgan yil chet eldan olib kelganingiz bor edi-yu? Xo'sh. O'shani berib tura olmaysizmi? A, meni kiyimlarim sizga to'g'ri kelmaydi? Voy. Nega unaqa deysiz? Voy, toba. Rostini aytyapman. Unda qarang, mana o'zimda bor. Menga qo'lingizdagi brasletni berib tura qoling. Nimadir qimmatbaho narsalaringizni berib turing, Ayzaxon. O'rtoqlarim juda qimmat liboslarda kelishadi-da. Iltimos. Keling, berib turing. Iltimos. Mayli. Mayli. Faqat tinch qo'ysanglar bo'ldi. Hoy, rahmat. Voy. Faqat shugina yonimda. Bo'ldi mana. Yaxshi qildingiz. Voy, yaxshi bo'ldi-da. Rosa yarashdi. Voy, yopilib qopdi-yu. Ha, mayli, o'zim keta qolaman. Zato ovaldim. Balki yetar. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshi borib keldingizmi? Xolam kelgandilar. A, Ranomi? Ha, ha. Ancha bo'lib qoldi kelganlarga. Amayla. Unda yoniga kiray. Choy qo'yib yubor. Xo'p. Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisan? Yaxshimisiz, opa? Kel, singlim. Tuzummisiz, opa? Charchamayapsizmi? Yaxshiman. Juddayam yaxshiman. Ha, yaxshi bo'ling, opa. O'zing qalaysan? Rahmat, yaxshiman. Bolalaring yaxshimi? Rahmat. Opa, sizning uyingizga bir muammo bilan keluvdim. Doim. Sanam. Bu nima deganingiz, opa? Tinchlikmi? Qachon muammo bilan kelibman? Aqalli bir kishi, bir kishigina men bilan bunday suhbatlashgani, yaxshi kayfiyat ko'targani keladimi, o'zi yo'qmi? Hamma muammosini ko'tarib keladi. Nima, men ular uchun kimman o'zi? Opa, nima? Pulga qizg'anyapsizmi? Voy, qanaqa pul? Men shunchaki kundalik kayfiyatim haqida gapiryapman. Men qachon dam olaman o'zi? Opa, endi kerak bo'lmasa, men ham so'ramayman-ku sizdan. O'zim uchun emas, o'g'lim uchun so'rayapman. A, jiyanlaringiz-ku siz ham. Bilaman, bilaman. Hozir boshqa muammolar uchun azobdaman, kechirasan. Ha, o'zim ham shunaqa deb o'ylagandim, opa.
Yaxshi opa, sizga bir taklifim bor edi. Nima ekan? Hozir menga pulni tezroq bersangiz, men ketardim, keyin siz dam olardingiz. Nima? Qarang-a. Shuni bilmay turgan edim. Mana mana, oling. Rahmat opa. Ishlaringiz bitsin. Rahmat opajon. O'zing tuzumisan ish qilib? Ha, yaxshiman opa. Men yana suhbatlashgani kelaman opa. Shoshayapman-da. O'tirmaysanmi? Men pul uchun keldim oldingizga. 2-3 kunda qaytaraman pulingizni. Xo'pmi opajon? Aldab ketadi deb o'ylamang yana. Bo'pti, bo'pti opajon. Xayr. Sevinç kuzatıp koyadı sen. Hop, mayla. Ne bu gen oz bular ki? Belki yeter, ah! Zirkip gettim bu hayatta. Kunu bilen, kunum şuna koydu. Bugün judayam charchadi. Tinchgina uyda. Dam olaman. Ana endi o'zim sevgan taomim pishiraman. Mazza qilib dam olaman. Hech kim xalaqit bera olmaydi. Odamam shunaq ko'yni bo'sh bo'ladimi? Kim nimasin doru borib kelaveraman? Bo'lmaydi. Biroz qattiqroq bo'lishim kerak. Nazokat, ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Alo. Eshitaman, Nazokat. Yana nima bo'ldi kechki payt? Xo'sh. Qaysi? Qaysi hujjat? Ha. Nima endi? Shuni ham men topib berayman. Bo'pti qara. Ko'p vaqtim olmagin. Meni kompyuterimni pastidagi shkafchani ochasan. Uchinchi tortmasida qizil rangdagi papka bor. Ana shuni eng oxirgi betida hamma sen so'ragan ma'lumotlar yozilgan. İltimos, Nazokat. Bo'lar bo'lmas narsaga menga qo'ng'iroq qilaverma. Axir uyga dam olish uchun kelaman. Uyda ham, ko'chada ham, ishda ham tinchlik yo'q. Bo'ldi, uzr so'ravermagin. Bo'pti, xo'p. Yordamchini nimaga ishga olaman, hayronman. Hamma ishni o'zim qilsam. Yo'q, bugun juda ham charchadim. Boshqasini umuman ko'tara olmayman. Shu yaxshisi. Telefonimni bezvuk qilib qo'yaman. To'xta. Muhim nimadir bo'lsa-chi yana.
nasıl bulsun? Ana bulmasam. Nazokat, sen kız nima qilyapsan? Hech nima. O'tir bir joyga. To'g'ri aytasiz. Yo'q, yaxshisi sizga yaqinroq o'tiraman. Nazokat, chabiyoning bilan turganmisan? Haliga sizga bir nima aytishim kerak edi. Ertalabdan kayfiyatim yaxshi Nazokat. Buzmoqchi bo'lsang, sal keyroq kelasan. Yo'q. Aytmasam ham bo'lmaydi. Unda to'dramasdan tezroq gapir. Haliga hamkorlarimiz bor-ku. Xo'sh. Ular shartnomani bekor qilishdi. Qaysi hamkorlarimiz? Samolyotingizga ulgurmaganingizga sabab bo'lganlarchi? Nimaga bekor qilishadi? Men ham bilmayman. Menimcha o'zlari ham bilishmasa kerak. G'alatmasmi? Men ularni deb sayohatga ketolmay qoldim-ku. O'sha kuni bilan yomon kayfiyatda yurdim. Endi bu nima degan gap? Uzr so'rayman, Aziza Hamidovna. Buncha dovdirasan? O'zingga kel axir. Hamkorlarga nima bo'lgan o'zi? Aziz opa, yana bir narsa so'rasam bo'ladimi? So'ra. Kayfiyatimni buzganingga yarasha. To'liqroq buzgin endi. Yo'q, bu kayfiyatingizni buzmaydi. Shunchaki maslahatingiz kerak. Xo'p. Yaqinda bo'lajak turmush o'rtog'imni tug'ilgan kuni. Shunga nima osam ekan? Buni qara-ya. Uf, shu butun olamda san uchun maslahat so'raydigan odamni o'zi yo'q. Yo'q. Endi siz o'g'lingiz bor-ku. Siz tushunasiz. O'g'il bolaga nima yoqadi deb so'ragandim. Nazokat, rostdan esingni yeb qo'yibsan. Ustimdan kulyapsanmi sen qiz? Nima meni boshqa tashvishim yo'qmi? Seni yetingni o'ylashdan boshqa qilgan ishim yo'qmi meni? Kechirasiz, Aziza Hamidovna. Shinga bor. Xo'p bo'ladi. Agar sog'u uchun nimadir xayolingizga kelsa, aytib yuborarsiz. Kechirasiz. Rostdan bu qizda nimadir yetishmaydi. Nima qilayotganim ham esimdan chiqdi. Hamkorlarga tikkan shuncha pulim. Bir pasta kuyib ketdi.
Nima gap? Tinchlik. Nima o'tiribsan, xomush, xayol surib? Xomush o'tirganim yo'q. Men o'ylayapman. Nimani o'ylaysan o'zi? Sen yoshingda dars qilishdan, o'qishdan boshqa nima bor miyangda? Bor albatta. Nima muammo? Menga aytmaysanmi? Haligi yaqinda o'rtog'imi tug'ilgan kuni-yu. Men qattan bilaman, xuddi bir menam biladigandek gapirasan. Sen o'rtog'ing-ku. Ah, xo'p, tug'ilgan kuni. Xo'p, nima bo'pti shunga? O'shanga qizlar bilan bir xil kiyinmoqchi edik. Ha, kiyingin, nima muammo? Yo, kiyinishga kiyinaveraman. O'shanga pul kerakmi? Bir xil qilib kiyim olamiz. Voy, nech pul ketadi? Bir xil kiyim sotadigan joylar bor-u. Qimmat turadi. O'shanga pul bering demoqchi edim. Endi tug'ilgan kun uchun nima kerak bitta kiyim sotib olib? Voy, nima kerak emas. Hamma qizlar bir xil tiktiryapti. Men bitta o'zim qarab turmayman-u. Nech pul ekan? Qimmat ekan. Xohlaganingizcha beravering. Ortib qolsa boshqa ishlarimga ishlataman. Nech pul qimmati? $100. $100? Bitta qo'ynaymi? Voy. Osongina aytasan-a? A biz ham anavi jamoamiz bilan Instagramga videolar qilamiz-u. 30 ming futbolkalar olib bir xil qilib. Shuna qilsa ham bo'ladi-yu. Bitta video olasan bo'ldi. U ko'ynak yovib ketadi shu bilan. Aka, bitta gap aytaymi? O'sha vaqt 30 minglik futbolka kiyganingiz uchun ham 35 ga kirdingiz, uylana olmay yuribsiz. $100 men telefon almıştıramam. Gelden joyda mı? Biraz mı yok mu? Bo'pti. Bir 150 mi men beraman. Voy. Qo'yganini kim beradi? Ha, oyimdan ol. Endi o'zim 80 ming futbolka kiyib yurganda sen $100 bermayman. Kim sizga 80 ming futbolka kiydi dedi? Xuddi aybdordek gapirmang. Endi kerakli narsaga pul berish kerak-da. Aka beraz mı yo'qmi? Bo'pti. Mayli 200 ming men qo'shaman. Qolganini o'zing top, qanaqa bo'lsa ham. Bo'pti. Oyingdan so'ra, oyingdan so'ra. Oyimga gapirsam, akingdan so'ra deydilar. Kimdir bormi o'zi menga pul beradigan? Bermasangiz bermang. Oyimdan so'ra olaman baribir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzukmisiz? 2 kundan beri yo'lingizni poylab topolmayapman. Nima gap, tinchlikmidi? Mahallada hashar bo'lyapti. Yaxshi. Qo'ni-qo'shni hamma chiqib qarashyapti. Siz chiqolmaysiz, bilaman. Agar puldan yordam qilsangiz, o'rningizga boshqa ayol chaqiramiz. Aha, shunaqa mı? Ha, shunaqa. Agar shunga ozgina pul bersangiz? Mayli. Xo'p. Qanchadan yubasizlar? Endi ko'nglingizga qarab beravering. Mahalla hammamizniki bo'lsa. Mayli. Chiqarib beramiz. Hozir to'xtab turing. Xo'p. Baraka toping, rahmat. Rahmat. Sizga ham rahmat. Mayli, rahmat. Mayli, xo'p. Ho, yaxshiman. Ha? Xo'p, yana shu. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormi? O'zingiz nima qilasiz? Tug'ilgan kun yaxshi o'tdimi? Ha, yaxshi o'tdi. Aytgancha, bilak uzugingiz. Hammaga yoqdi. Mana oling, rahmat. Faqat Azizaxon. Ertaga emas, indinga. Yana bir marta berib turasiz, iltimos. Hamma dugonalarim o'zing sotib oldingmi dedi. Ha, dedim. Ular bilan yana bitta o'tirishimiz bor edi-da. Yo'q.
Bilasiz-ku ayollarni kuzatuvchan bo'ladi-da. Qo'shni. Shu yaxshisi, sizda qola qolsin. Meni yana bezovta qilib yurmang. Voy, mengami? Ha, sizga. Voy, rahmat. Butunligami? Ha, butunligi. Baribir hamma so'rayotgan ekan, sizniki deb o'ylayotgan ekan. Sizniki. Bir ham yaxshisiz, Azizaxon. Menga ham rosa yoqdi-da. Xo'p, sizga yoqqan bo'lsa, mayli, men bo'lmasam boray. Mayli, men keta qolay. To'xtang, to'xtang. Zirakizam bor ekanmi? Menga bir kunga berib turasiz. Afsuski, bu sovuq edi. Ay. Yaxshi bo'ldi. Zo'r ish bo'ldi-da. Mazza qilib taqaman endi. Yaxshi bo'ldi. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Nimalar qilyapsizlar? O'tiribman shunchaki. Kim qayerda? Xonasida. Kuningiz qanaqa o'tdi, oyi? Charchamadingizmi? Yaxshi derdim-u. Aldagimam yo'q. Nima bo'ldi? Qo'yur, senga aloqasi yo'q. Unda o'zim bir narsa so'rsam bo'ladimi? Muammo bo'lmasa bo'ladi. So'ra, so'ra. Hafta oxirida Zarin tug'ilgan kuni-ku? Xo'sh. O'shanga qizlar bilan bir xil kiyim olmoqchi edik. Hammamizniki bir xil bo'ladi. Xo'sh. O'shanga pul kerak. Buni qarang-a. Qancha? Ko'p emas o'zi. Oltiz mingina. Atigiya. Berasmi o'yi? Biror marta yo'q deganmanmi? Bilardim. Endi hamma qizlar bir xil kiymoqchi edi-da, o'shaning uchun. Bo'pti, bo'pti. Aber sumkam. Mana. Biram pul kerak bo'lsa, kafetili ko'tarilib ketadi eslana. Turgan bitgani aktrisasi. Senga kelganda topilmay qoladi. Voy, oyi, nega? Hammani xavotirman. Alloh. Rahmat, oyi. U narsa ovqat qilgandirsan axir. Yo'q, qilmadim. Nega? Ro'zg'orli qolmagan. Nima? Chunki kartoshka yo'q, piyoz hammas tugagan. Shuni tugab, bo'gandan keyin aytasan-a? Shuni sal vaqtliroq ayting bo'ladi-ku, qizim. Ab kelib qo'yardik. Hozir nima yeymiz? Sani yeymizmi? Oyjon, mana, lekin ro'yxatdan tuzib qo'yganman. Buni qara-ya. Hammasi yozilgan, oyijon? Albatta. Boshqa narsalar ham yozilgan-ku.
endi kerakdi. Bundan keyin nima kerak bo'lsa, vaqtliroq etinglar. Ko'chada ham muammo, uyda ham muammo. Balki yetar. Uzr oyijon. Bundan keyin shuni vaqtliroq etib qo'ygin. Tushunarlimi? Hozir pul beraman. Chiqib kelasan. Tushunarlimi? Xo'p, mayli. Aziza Hamidovna, uzr bezovta qildim. Yaxshimisiz? Tekshiruvchilar kelishgan. Nima? Tez kelmasangiz bo'lmaydi. Axir men uchib ketyapman-ku. Bilaman, tushunib turibman. Lekin biz majbur bo'lib qoldik. Nazokat. Axir men samolyotga shoshilyapman. Yana boshlandi. Kelmasangiz bo'lmas ekan. Yaxshi. Xo'p. Hozir. Qani tekshiruvchilar? Ah, hech kim yo'q-ku. Haligi ular ketib qolishdi. Qanaqasiga? Nega ketib qolishadi? Men sizni kelyapti dedim, kutib turinglar dedim. Ming bor uzr so'rayman. Nazokat, nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Axir meni samolyotim uchib ketdi-ku. Kechiring, Aziza Hamidovna. Endi nima qilaman? 5 yilda bir marta sayohatga chiqyapman o'zi. Shuni ham sen buzding. Aziza Hamidovna. Nima Aziza Hamidovna? Seni deb axir samolyotga ulgurmay qoldim. Sen shuni idrok etyapsanmi o'zi? Kengal ishinga yaxshiroq qaragin. Xo'p bo'ladi. Ozgina mojaro bo'lib qopti. Shuding qizimnikida eri bilan ozgina tortishib qolgan ekan, qudam chaqiryapti-da. Menda nima yordam? Siz shunga nima deb o'ylaysiz? Borib yarashtirsammikan yo yo'qmi? Voy, opajon. Qizingizning muammosini menga nima taxli bor? Balki yetara, o'z ertalabdan beri shuncha g'alva. Voy, alamingizni mandan olmang. Men shunchaki so'rayapman-da, siz tajribali ayolsiz. Oppa. Yarashtirib qo'ysammikan borib? Ayting deyapman-da. O'ylab ko'rib ketaman. Nima gap, tinchlikmi? Bitta bazimim bor edi. Borishim kerak edi. Juda ham muhim. O'shanga qizil ko'ylagingiz bor edi-yu? Qanaqa qizil ko'ylak? O'tgan yil chet eldan olib kelganingiz bor edi-yu? Xo'sh. O'shani berib tura olmaysizmi? Meni kiyimlarim sizga to'g'ri kelmaydi. Voy. Nega unaqa deysiz? Voy, toba. Rostini aytyapman. Unda qarang, mana o'zimda bor. Haligi hamkorlarimiz bor-ku. Xo'sh. Ular shartnomani bekor qilishdi. Qaysi hamkorlarimiz? Samolyotingizga ulgurmaganingizga sabab bo'lganlarchi? Nimaga bekor qilishadi? Men ham bilmayman. Menimcha o'zlari ham bilishmasa kerak. G'alat emasmi? A men ularni deb sayohatga ketolmay qoldim-ku. A o'sha kuni bilan yomon kayfiyatda yurdim.
Ayında bu nima degan gap? Uzr so'rayman, Aziza Hamidovna. Abunchi dovdirisan. O'zingga kel axir. Hamkorlarga nima bo'lgan o'zi? Aziza opa. Yana bir narsa so'rasam bo'ladimi? So'ra. Kayfiyatimni buzganingga yarasha. To'liqroq buzgin endi. Yo'q, bu kayfiyatingizni buzmaydi. Shunchaki maslahatingiz kerak. Xo'p. Yaqinda bo'lajak turmush o'rtog'imni tug'ilgan kuni. Shunga nima olsam ekan? Buni qara-ya. Uf, shu butun olamda san uchun maslahat so'raydigan odamni o'zi yo'q. Yo'q. Endi siz o'g'lingiz bor-ku. Siz tushunasiz. O'g'il bolaga nima yoqadi deb so'ragandim. Nazokat. Rostdan isini yeb qo'yibsan. Ustimdan kulyapsanmi sen qiz? Nima meni boshqa tashvishim yo'qmi? Seni yetini o'ylashdan boshqa qilgan ishim yo'qmi meni? Nima gap, tinchlikmidi? Mahallada hashar bo'lyapti. Yaxshi. Qo'ni qo'shni hamma chiqib qarashyapti. Siz chiqolmaysiz, bilaman. Agar puldan yordam qilsangiz, o'rningizga boshqa ayol chaqiramiz. Shunaqami? Ha, shunaqa. Agar shunga ozgina pul bersangiz, mayli, mayli. Xo'p. Qanchadan yubosizlar? Endi ko'nglingizga qarab beravering. Mahalla hammamizniki bo'lsa, mayli. Chiqarib beramiz. Hozir to'xtab turing. Xo'p. Baraka toping, rahmat. Mana o'g'lim. Oradan ham bir yil o'tdi. Bugun Xudo xolisa albatta chet elga chiqib kelaman. Dam olar ekansiz 5-6 kun-a? Xudo xohlasa. Lekin telefoningiz o'chiring, yana nimadir bo'ladi bo'lmasam ko'rasiz. Xudo xohlasa endi hech narsa bo'lmaydi. Xo'p, deng telefoningizni o'chiring. Bugunni qancha kutdim. Hozir yana nimadir bo'ladi bo'lmasam telefoningizni o'chiring. Xo'p, deng. Mayli. Aytganingcha bo'la qolsin. Chunki yana qop ketish xohlamayman. Shuning uchun o'chiring. O'chiring telefoningizni. Ko'zim oldida o'chiring. Mana o'chirvonman. Yo'lda yana boshqa joyga ketib qolasiz-da? Yo'q, mana. Res bekor bo'ladi. Mana o'chirdim. Yaxshi. Shunaqa. Zo'r bo'ldi ana. Mana unda sizni aeroportga kuzatib qo'yaman. Mazza qilib 5 kun bo'lsa ham dam olib keling.